psixologlarga, bugungi kundagi maddohlarga a'zo bo'ladigan ko'plar ayollar. Nega? Ular ham ma'naviy dunyodan bahraman bo'lmoqchi. Ular ham o'zini saviyasini ko'tarmoqchi. Eri gapirmaydi, amru ma'rufni etmaydi, dini kitob sotib olib bermaydi, unga dini kitob tanlamaydi. U majbur. Kimning so'zi shirin bo'lsa, unga ergashadi. Har birimiz ayolimizni Telegram kanallarga qaraylik. Faloncha bismadoncha, faloncha bismadoncha. A bu kim bu faloncha? Bu kim bu faloncha? Oyat hadisdan gap yo'q. Faqat ayollarimizni buzadigan so'zlar. Sen eng kuchlisan. Sen eng go'zalsan. Sen bemonansan. Sen betakrorsan. Sen uni uddasidan chiqasan. Sen buni uddasidan chiqasan. Quruq gaplar. Alloh taolo bizni abd degan. Man arafa nafsahu faqad arafa robbahu. O'zimizni tanisak, Robbimizni taniymiz. Biz o'zimizni tanish doirasidan bizni chiqaradigan odamlarga ergashmasligimiz kerak. Sen kuchlisan, sen zo'rsan, sen hech kim emasmiz. Bir varoq Qur'on o'qiy olmaymiz. Allohning kalomini bir varog'ini o'qiy olmaymiz. Vaholanki Ummu Hishom radhiyallohu anha payg'ambar alayhissalomning og'izlaridan eshitib yodlab oldilar Qof surasini. Qaysi birimizni ayolimiz bir kunda bir qator Qur'on yodlaydi? Qaysi birimiz shu yaqinda ayolimizni ilmiy saviyasini tekshirib, uni kelgan darajasidan u yoqqa o'tadigan nimani qildik? Bir kitob berdik. Qaysi birimiz qizimizni shu yo'lda tarbiyalayapmiz? Ma'naviy kamolot yo'lida tarbiyalayapmiz. Milliy g'ururimiz, milliy iftixorimizni ularga singdiryapmiz.